2008 yılda ishlab chiqarilgan VAZ 2107 avtomashinasi. Ejektor motorlarda akkumulyator holatlari yaxshi, yangi qo'yilgan akkumulyatorlar, propanlari bor. 4-chi pokoleniya propan. 4-chi pokoleniya. Propan 4-chi pokoleniya deb aytamiz. Avtomashinani 4 ta yangi balonlar qo'yilgan, kraskalari faqat 2 ta detal edilar, qolganjular radnoy o'ziniki, pultlari bor, antiradar, video registrator, magnetofon, kolonka, dina chixolla, poliglar qilib qo'yilgan. Orqalarga berilgan joygacha tonirovka qilib qo'yilgan, kolonkalari bor. Avtomashinaning propanlari bor. Zadniy vid kameralarigacha bor. Kraska faqat mana shu orqa krilodada desa. Oldin eshik bilan arqasi to'kada. Arqasi bu yoqda. Ha, to'kada bor. Mana shu qismida kraska bor dedilar. I, oldin eshikda. Oldin eshikda bor dedilar. Qolgan joylari toza deyilyapti. Kraska radnoy, detallarga umuman nuqtacha ham tegmagan. 4 ta balon diskalargacha yangi bosilgan. Qancha bu? 4400 mi aytilishi? Ha, deyilishi shunday. Aytilishi 3000. Qanchaga berilmadi dedingiz? 3700 ga berilmadi. 3700 ga berilmadi. Ustida yursa kelishlardan, xudo xolasa. Kelishlardan. 4000 lar atrofida. Shunday. 4000 dan pastiga bitadimi? Endi ko'ramiz, gaplashamiz. Naqd pul bilan kelsa bitadi. Telefon raqami ayting aka. 90lik. 90lik 511 511 3301. 3301. Akaga aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa kelishib, chiroyli qilib yo'lida o'tib beradilar. Savdoingiz bo'lsin aka. 2011 yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2107 avtomashinasi. Avtomashina ejektor motorlarda, akkumulyator holatlari yaxshi, pultda qo'yilgan, mehr berilgan balonlari yaxshi holatda, diskalari ham o'zida. Radno diskalardan qo'yilgan, eshik apchiqlarimiz yaxshi holatda, kolonkalar qo'yilgan, poliglar tashalgan, qimmatlardan chixollar kiydirib qo'yilgan, barlari bor. Original Pioneer kolonkalar qo'yilgan, video registratorlari bor, tarpetkalarga mana yaxshi chixollardan tikib qo'yilgan, 120 7000 probeg deyildi. Avtomashinani ichki salonlari ancha tetik holatda turibdi. Kolonkalari bor, patologlar shukla qilingan, yaxshi ko'chalardan qilib qo'yilgan. Kraskasi qanday aka? Petno qirilgan. Qayerlarda? Avtomashina. Benzinda, polni shumka. Polni shumka. Bagaj bilan qayerda? Sherda bo'lgan ekan-a? Orqa bagaj bilan orqa kirilgan kraskasi bor deyildi. Qolgan joylari toza. Yillachidagi 2011 ekan. +42. Choklari ham yaxshi holatda turibdi. Zavod plombalar bilan turibdi. Pullari yaxshi. 4200 dirizdan narxini. Kelishadigan joy bormi xa? Savdosi bo'ldimi? Savdo berdi. Qanchaga berilmadi? 3000. 3000ga berilmadi. Ustida kelishlardan xudo xolasa bir 300, 200 atrofida bo'lmasa ham yurib qolsa agar. Telefon raqami ayting. 99. 99lik 777. 777 2333. Akaga aloqaga chiqinglar, xudo xolasa chiroyli qilib yo'lida kelishtirib o'tib beradilar. Savdoingiz bo'lsin aka. Sog' bo'ling. 1986 yılda ishlab chiqarilgan GAZ 2410 avtomashinasi. Kitorabiyam Chrysler ejektor motorlarda, metanlari bor, 3-chi pokoleniya, akkumulyatorlari yaxshi holatda, rullari gidravlika, pultlari bor. Amarsalar qilib qo'yilgan, 8 diskalar qo'yilgan. Bu 17 mi deyman? 17 8 diskalar qo'yilgan. Krugovoy, shumka tomlargacha shumka qilib qo'yilgan. Eshik ochib berasizmi aka? Oynalarimiz elektronli, eshik apchiqlarimiz tinda holatda turibdi. Zinaga chixollar kiydirilgan, linoleumdan qilingan, poliklar tashalgan. Rullarimiz yaxshi holatda, magnetofon, original kolonkalar, barlargacha bor. Avtomashinadan pultlari qo'yib qo'yilgan. Sastayinsa tinda holatda turibdi. Orqada tonirovka qilib qo'yilgan. Orqa salonlari ancha keng. Avtomashinani lyuks sastayini. Salonlari lyuks holatda turibdi. Noldan yig'ilgan avtomashina deyildi. Avtomashina
aytib o'tganimizdek, metallari bor, mana 100 talik metan. Pollari shunga qilib qo'yilgan. Akamiz benzinda ham yuradi deyaptilar. Benzinda ham yuradi deyaptilar. Sakka diskalar. Jatimliq yo'ldan yig'ilgan. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Qancha so'rayapsiz aka bunga? 5000 so'rayapti. 5000 so'ralyapti. Savdosi bo'ldimi? Yo'q, hali bo'lgan. Bozor. Ha, ha, yo unisi bunisi bir qo'yni qo'yishni tanish bilish. Yo'q, o'zi sotgandan keyin boshlanadi-da, men olardim. Ha, aytmadingiz. Ha, telefon raqam ayting. 93lik. 688. 96. Akaga aloqaga chiqasizlar, kechqurun iloji bo'lsa soat 10 dan keyin bezovta qilmanglar. Chiroyli qilib yo'lida qilib sunnatiga o'tib beradilar. Savdoingiz bersin aka. 2001-yilda ishlab chiqarilgan VAZ-2107 avtomashinasi. O'zini radnoy karburator motorlarida metanlari bor, akkumulyator holatlari yaxshi. Pulta qo'yilgan ekan-a? Yo'q, signalizatsiya. Ishlamayapti. Lab to'g'irlab qo'ysa bo'ladi. Xo'p, eshik apshkalarimiz yaxshi holatda turibdi. Sizdan chiqqanlarimiz bor, linoleum qilingan poliklari bor. Qo'lbola barlari bor, magnitofonlar qo'yilgan. Video registrator ishlaydimi? Yo'q, yo'q. Simlar chiqadi. Simlar ulansa ishlaydi, xudo xolasa. Eshik apshkalarimiz tiniq holatda turibdi. Qasidinlarimizdan tiniq holatda kolonkalar ishlaydi, ha? Kolonkalar, fotologlari. Abshimet qilingan. 77 talik metan balonlari bor, metanga ruxsat ham bor. Benzindan ham yuradi. Orqa pollar mana yaxshi holatda turibdi. Chirib, zanglab, urnab qolmagan. Qanchadan so'rayapsiz bunga? 30 deymiz arzon. 30 million deyilyapti, xudo xolasi yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Hech pulga bermadingiz. 24 bo'lib ber. Ustida yursa kelishiladi, xudo xolasa. Ha, telefon raqam ayting. 93 bilan. 93lik. 655 34 18. 655 34 18. Akaga aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Savdoingiz bersin aka. Sog' bo'ling. 1992-yilda ishlab chiqarilgan Toyota Corolla avtomashinasi. Avtomashina Corolla'ning 3-chi avlodi. Xo'p, karburator motorda 1.2 motor. Avtomashina akkumulyator holatlari yaxshi, benzinda deyildi. Shunqalar qilingan, kraska faqat shu kredda bor deyildi, orqa bagajda bor. 15 sakka diskalar qo'yilgan. Eshiklarimiz yaxshi holatda turibdi, apshkalari polik tashalgan, sidena chuqurlar kiydirilgan, barlari bor, skorost richaglar, magnitofonlari bor. Kamera video registratorlari, pultlari, borlari, multimedia boshqaruvlari rulga o'rnatilgan. Zavod holatda turibdi. Eshik apshkalarimiz tiniq holatda, oynalarimiz mexanistki isrofka. Avtomashina benzinda. Aytib o'tganimizdek, benzin rasxodi 7 litr deyildi shahar ichida. Pollari shumkala qilib qo'yilgan. Bagaji ham ancha katta. Kameralar ishlaydi, aka? Hammasi ishlaydi. Hech nima yechib olib qolinmaydi. Yo'q. Hammasi beriga o'riladi. Qancha so'rayapsiz bunga? 3800 so'raymiz. 3800. Kelishadigan joy bor, ha? Bor, bor, albatta. Qanchaga berilmadi? Yo, gaplashamiz. Bu yog'ini yana kelishadi. Kelishamiz, aka, kelishamiz. Ha, telefon raqam ayting. 90lik. 90lik. 710. 710. 99, 98. 99, 98. Akaga aloqaga chiqasizda, kechqurun soat iloji bo'lsa, 10 dan keyin bezovta qilmaysizlar degan umiddaman. Chiroyli qilib yo'lida qilib o'tib beradilar. Savdoingiz bersin aka. Sog' bo'ling. 1996-yilda ishlab chiqarilgan VAZ-2107 99 markasi. 1.5 samara motorda, avtomashina propanda, benzinda yuradi. Yurishtirishlari yaxshi holatda deyildi, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda turibdi. Oldi uch litrlari ham ancha tiniq holatda. Udar kaltagi yo'q deyildi, shatta yemagan mashina. Mali bu pabeda signallar chiroyli qilib o'rnatib qo'yilgan. Bitta mashina 13
diskalar qo'yilgan, sport yuni diskalardan. Eshik apshkalarimiz tinoq holatda turibdi, sidina chiqollar kiydirilgan, polichalar tashalgan, audio sistema bor. Bu mashinani tarpetkalari unaqa yorilib, urinib qolmagan, yilliga nisbatan ancha yaxshi holatda turibdi. Orqa oynalarimiz tonirovka qilingan, sidina chiqollar kiydirilgan, orqada kolonkalar bor. Avtomashinani ko'rinishi ancha tinoq holatda turibdi. Yilliga nisbatan. Orqa bagaj holatlari yaxshi holatda turibdi. Propanlarimiz bor. Pol holatlari shumkalar qilingan. Benzin ham yuradi desang aka? Yuradi. Yurishtirishda muammo yo'q. Motor moy yemaydi. Xadavoylari yaxshi. Korobkalar tashamaydi. Zo'r emas. Narx qancha? Narx 2.5 deyapmiz aka, gaplashamiz. 2.5. Chiroyli qilib o'tib beradigan joy bor. Telefon raqam ayting. 93lik 682 66666 66666 akaga aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib yo'lida qilib o'tib kelishtirib beradilar. Sog' bo'ling aka, savdoingiz bo'lsa. 2008-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2115 o'zimiz tillaytganda petnashka Samara motorda avtomashina akkumulyatorlari yaxshi holatda turibdi. Udar kaltagi yo'q deyildi, faqat kapotni mana shu qismida va kirillar mana shu qismida kraskasi bor deyildi. Saka diskalarda 14 diska balonlar yaxshi holatda. Shumkasi yo'q. Sizni chiqollar polichalar tashab qo'yilgan, barlari bor. Magnitofonlar qo'yib qo'yilgan, tarpetkalar yaxshi holatda turibdi. Urinib qolmagan u darajada. Sistemlari yaxshi holatda turibdi. Mashinani. Oynalar orqalar tonirovka qilingan, eshik apshkalarimiz tinoq holatda turibdi. Orqa oynalar mixrovka, oldilari knopkada. Avtomashina orqa bagaj ko'rinishlari. Bagajlarimiz. Tinoq holatda zavodsko shumkalar bilan turibdi. Avtomashina tinoq holatda. Aka, mashin benzinmi? Rasxod qancha buniki? Bu 7 Trassaga 5.5 qo'ying. Shaharga 7 ta. Ha, 7 8. Agar 8 bo'lsa 8 ta. Ko'p bo'lsangiz 10 ta yeydi, bo'lsa. Yurishga qarab, haydashga qarab. Kraska faqat oldi. Aka, kraskani oldi kapot uchida bor dedingiz, krilada bor. Yo'q, kapot polni sepilgan. Polni sepilgan. Yana bir qolgan mashina. Shumayda juda hech qanday zang. Ha, bu rixtovka bu o'z. Yo'q, zangi borida ko'tarilgan, shuni ustot to'g'ri tuzatmagan. Shunday sepilgan. Shu ustolarni kastirgan mashina narx tushiradi-da. Bitta o'sha shu kapotni ham sepgan, shuni ham sepgan, lekin men rozi emas qilgan ishiga-da. Ha, narx qancha? Bular 55 million yana kelishamiz. Kelishiladi, ha? Ha, shunday. 4300 lar atrofi bo'lyapti-da dollarda. Telefon raqam ayting. 90lik. 90lik. 745. 745. 6723. 6723. Ismim Shuhrat. Shuhrat aka, aloqaga chiqasizlar, savdo bo'ldimi? Ha, keldilar, 3.5 qilib bermadim. 3.5 qilindi. Ustida kelishiladi, xudo xolos, tepasida bir 3-4 so'm yursa. Savdoingiz bersin aka. Sog' bo'ling. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lada Priora avtomashinasi. O'zi nafsonaviy o'sha 1.6 motorlarda metanlari bor. Akkumulyator holatlari yaxshi, avtomashinani udar kaltagi yo'q deyildi, kraskalarimiz toza, radnoy avtomashina deyildi, balonlari yaxshi. Kelishilsa, olgan odamga 4 ta saka diska balonlari qo'shib beriladi, yangi balonlar bilan. Eshik apshkalari yaxshi holatda turibdi, oynalar knopkada. Sizdan chiqol poliklar yunalimlar qilingan, barlari bor. Audio sistema, magnitofonlari bor, video registratorlari bor. Avtomashinani yurishtirishda muammo yo'q deyildi. Oyna-oynalar tonirovka qilingan, orqalar kolonkalari bor. Endi bu yoqqa ruxsat so'ramaydiki orqaga. Avtomashina zadniy vid kamera. Aha. Pultda. Pultlari ham bor, o'zining radnoy pultlari, metan gazlari bor. 80 talikmi bu? 100 talik metanlari bor. Zapaska baloni bor. Zapaska balonlari bor, orqa choklari yaxshi holatda turibdi. Damkilat, kulchlari. Zakilovkalar bilan turibdi, pechatlari bilan damkilat, kulchlari bor.
kelishilsa, saka diskasi ham qo'shib beriladi. Chiroyli qilib. Narxi qancha? Bir 5 ming atrofimi? Nech pul? 4.5 ming. 4.5 ana. Bo'ladigani qancha? Savdo qanchaga bo'ldi, bermadingiz? 4.2 bo'ldi. Bermadingiz? Yo'q. Tepasida 3-4 so'm yursa, tushadi. Chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Telefon raqam ayting. 88lik. 303 0995. Akaga aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Savdoingiz bersin aka. Sog' bo'ling. 2000-yilda ishlab chiqarilgan Nissan Maxima avtomashinasi 3 litrli motorlarda lyuks konditsioner varianti. Ular gidravlik, akkumulyator holatlari yaxshi. Avtomashinani faqat oldi kapot almashgan deyildi. 16 diska balonda. Lyuks konditsioner, o'yinlar elektronli signallar yaxshi holatda turibdi, polchalar tashalgan, barlari bor, audio sistema bor. Probegimiz 400 ming deyilgan. Lekin motor 1 millionlik motor, 1 million kilometrgacha yurib beradi. O'yinlar tonirovka qilib qo'yilgan orqa o'yinlar, orqa salonlari yaxshi holatda turibdi. Kolonkalari o'z o'rnida turibdi. Avtomashinani yurishtirishlarda muammo yo'q deyildi. Aka bunga 5 ming narx so'rayaptilar avtomashinaga. Chiroyli qilib kelishtirib beriladi aka. Telefon raqam ayting. 99lik 744 33 39. Akaga aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib yo'lda qilib o'tib beradilar. Sog' bo'ling aka.